Buxgaltermi, matematikingga savol, miyang qizdirib beradigan savol. 5 karra 4 20 bo'lsa, nima uchun 5 million oyligim 4 oyda 20 million bo'lmayapti, ha? Ana javobini aytinglar qani menga. Kommentariya javobini yozinglar. Буя! Не так красиво. Amana seksi Babylon. Буя! Не так красиво. Amana seksi Babylon. Буя! Не так красиво. Amana seksi Babylon. Буя! Не так красиво. Amana seksi. Nima istaysiz? Javobimni bering, ketaman. Mamajon! Xohlasangiz otingiz bo'lib kishnang. Ot bo'laymi? Ot bo'laymi? Buyuring malikam. Nima qilay? Nima qilay? It bo'lib quraymi? O'tganni etagidan olaymi? Gapiring, quraymi, quraymi? Vov! Toshlarga so'yladim armonlarimni. Kulmay, kulmay deyman, kuldirasizlar axir, kuldirasizlar. Voy jonim. Qo'ying, yig'lamang, ko'z yoshlaringizni olib qo'ymang, tishlaringiz oqib ketyapti. Sizda ham itaradigan hali bitta yo'q bir uchingiz, xavotir olmang. Akalar, ko'ringlarda. Qarshimda o'zini bo'riday ko'rsatib, ortimdan itning ishini qilayotganlar. Menda sizga loyiq suyak yo'q. Ha, ikki kishi topishib olib, a? Ko'z tegmasin baxtinglarga, ko'z tegmasin. Bo'ri bilan chiya bo'ri ekan. Bizda sizlarga loyiq suvay yo'q deb qo'yadi. Qachon oxirgi marta to'yib go'sht yegansan o'zlaring degani odam yo'q. Ha. Mana bularda ham baxti bor. Bular ham bir-biri uchun yaralganda, bular bo'lmasa Instagram huvillab qoladi, ishoninglar akalar. Mashalar bor, biz bormiz-da. Astag'firulloh, astag'firulloh. Aka jicha xomush bo'lib qolibdi, bilmayman, настрой tushib ketgan. Короче, opa yo'q deganmi? Opani qo'lida ilonchalari bor ekan. Akani ilonchasini ham bir ko'rib qo'ying. Savob bo'ladi. Sog' bo'lasizlar. Shahzod, pivo ichasanmi pivo? Qancha pivo kerak? Pivo kerak, Nurullo akamga ayt. Pivo bugun mandan. Dilnoza. Iltimos, як саволам дар ҷавоби те. Ман умед ман айта бикунам ё не, ман тура зиёд дӯст медорам. Не, накун. Накунам ман. Накун. То охира қатъ нестӣ? Мемонам тамом. Дидем, бародарони ман. Hech balo yo'q. Gapingda turasan, javob. Bo'ladi bilan tuzumlar. Ketaman. Ничего себе! Ingliz tili, dinshunoslik, oq list bugun deadline yozamiz. Bu yerda esa MT falsafa. Sessiya borda, o'shuning uchun keldim. Mana ruchka. Bu yog'i mana bu kabelim. Mana bu tepasi. Mana bu pasti. Mana yerda kichkina зачка ham bor ekan, mana chiqarib qo'yaman. Mana bu atrim. Shimolayotganda esimga kelib. Majlisimga zo'rg'a sindirmay olib kelgan narsalar. Yo'q, menga 5 lekin, menga 5. Nima bu? Voy! Buni pasportlarim bor, xolos. Bo'ldi, bu yoqlarga hech narsa. Men kurashman. Nodira opa, bitta narsa, Nodira opa, eshit, bitta narsa qiziqda. Mani yonimga hozir bir jinni keldi. Ijodda qolishimni xohlayotganlar plyus yokida minus qilasizlar. Полный hamma menga plyus toshiydi, xorazmliklar ham. Ishonaver. Xorazmliklar seni yomon ko'radi, minus qoldiradi. Rostdan, xorazmliklar meni вообще yaxshi ko'radi. Hamma plyus qilsin menga, ijodda qolishimni xohla. Ertagacha 10 gacha ko'rib chiqib ijodni tark qilaman, chiqib ketaman. Plyus yokida minus.